Assalomu alaykum kuzatuvchilari, muhim xabarni sizlarga yetkazmoqchiman. Qo'shni davlatimiz bo'lgan O'zbekistonda san'at olamlarida yana bir judolik ro'y berdi. O'zbekiston xalq artisti ko'plab kinolarda rol o'ynab, o'zbek tojiklar orasida mashhur bo'lgan Mirzo Azizov bugun 2021-yil 16-aprel sanasida 58 yoshida vafot etdi. Ma'lumotlarga qaraganda o'lim holati koronavirus kasalligi oqibatida deb tashxis qo'yilgan. Mirzo Azizov 1963-yil 22-may kuni Namangan viloyatida Chust tumanida tug'ilgan. 2016-yildan to bugunga qadar Muqimiy nomidagi O'zbekiston davlat musiqali teatrida direktorlik lavozimida ishlab kelgan. 1999-yilda O'zbekiston xizmat ko'rsatgan artist, 2013-yilda esa xalq artisti degan unvonlarga sazovor bo'lgan. Mirzo Azizov oila a'zolariga va muxlislariga, yor birodarlariga Ommatoy kanal nomidan chuqur hamdardlik bildirib qolaman.